İltimas. Bir fark bu mıydılar? Bana yenge orta olarım. Danışamız. Doğrusu cüce kımmak bugün eki. 500 dolar burada olmaz. O bergen derslerimizin kursa çıkan aldın. Ben bir boyun katlı isterim oku veremem. Kulümüz yetmeye koyandı. Bunun usan ofkası gibi. Hayran okaldım. Bitti kayınçın yanı usan ofkası gibi. Bu insanda barı milyonu son mekan. Yuvardan yarışlar için. Dostlar, barchaga xayrli kun. Bolalar gematologiya va onkologiya markazidamiz. Mening yonimda bosh shifokor Sapurzakidovni. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va bolajonlar, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hamda ularning oyijonlari, buvijonlari barchaga salom. Bugungi videomizdan maqsad 3 ta. Birinchisi, bizga mana shu bolalar gematologiya onkologiya markaziga ba'zi bir narsalar juda ham kerak. Biz hozirda ularni ro'yxatini sizlarga o'qib eshittiramiz va ushbu videoning tagida yozib qoldiramiz. Iltimos, befarq bo'lmanglar va mana shu bolajonlarga birgalikda yordam berishga harakat qilinglar. Bu birinchi maqsad. Ikkinchisi, bundan oldin biz ham gematologiya bo'limiga, ham onkologiya bo'limiga hava dinlikler, kir yuvish mashinalari, mikrobog'novkalar, qolaversa konditsionerlar olib bergandik. O'shalarni hisobotda. Aynan biz olib bergan narsalar qaysi bo'limda, qaysi xonada turibdi va haqiqatan ham turibdimi yoki yo'qmi? Ularni ham ushbu video orqali ko'ramiz va uchinchisi, mana shunday xayriya ishlarini barchamiz qancha ko'p qilsak, shuncha kam. Shu narsani hech qachon unutib qo'ymaylik, chunki bu yerda men hech kimni ayblamoqchi emasman. Davlat yoki rahbariyatni, chunki ularni ham ko'rsatgan yordamlari juda ham ko'p. Lekin bu yordam yetarli emas. Hozirda mana shu bolajonlar bilan tanishamiz. Bahrama va Hadija, to'g'ri? Rahmat. Ha, assalomu alaykum. Nafta shifo bersin. Hamma dorilar sizga yetarlicha hozircha? Hozircha yetarli. Juda ham yaxshi. Demak, yonimda esa Saidullayev Kamron. Demak, bularni ham hozircha yetarli. Bularni dorisi juda qimmat bo'lgan ekan. 500 dollar bir donasi turadi, lekin u prezident bo'lganda, Qozog'iston prezidenti. Bu o'sha davlat tomonidan, byudjet tomonidan olingan ro'yxatlar ichida bor va sotib olingan. Demak, ko'rib turganlaringizdek, davlat rahbari va rahbariyat ham, demak, olib bermoqda dorilarni, lekin dorilar juda ham qimmat va bolajonlarning soni juda ham ko'p. Rivojlangan davlatlarda ham mana shunday. Demak, hamma narsaga ham davlat ulgurmasligi mumkin. Shuning uchun menga va sizga o'xshagan odamlar topilish kerakki, shu bolajonlarga yordam berish uchun. Haybullayev Muhammad Ziyo. 1.5 yoshda, adashmasam. Lekin bularga yordam kerak ekan. Onajonsiz kering. Bularga Ambizon degan dori kerak ekan. 650 ming so'm. Mana shu bolajonga. Bu doridan 10 ta kerak ekan. To'g'rimi? Ya'ni 6.5 million so'm deydi. Siz telefon raqamingizni bilsak bo'ladimi? Bizni ko'rib turgan vatandoshlarimiz albatta sizga yordam berishlari uchun 99-052-052-09-89. Ismingiz? Shiraliyeva Zilola. Iltimos, kim imkoniyati bo'lsa, demak, Muhammad Ziyo ya judayam mana shu dori kerak. Iltimos, bizga shu yordam kerak, judayam kerak. Keyingisi Sobirov Bekzod. To'g'rimi? Bekzodda hamma dorisi bor va Bekzod judayam hammamizga o'xshab telefonni yaxshi ko'radi. To'g'rimi? Judayam yaxshi. Hozircha hamma dorilari bor, to'g'rimi? Judayam yaxshi. Ming Murodova va Sabrinaga ham Ambizon dorisi kerak. Nechta? 10 ta. 650 ming so'mdan bitta dori. Telefon raqamingizni bilsak bo'ladimi? 90. Ismingiz? Rajabova Gulshoda. Telefoningiz? 90-lik. 672. 677. 17. 95. Demak, iltimos, pulligi ham mana shunda dori kerak, aynan Ambizon. Sizlardan mana shu yordamni biz kutib qolamiz. Rahmat sizga. Va Durdonaxon. Qani Durdonaxon? Durdonaxon chiqib ketdilar, mikrofon. Demak, Feridaga kerakli yordam berilibdi. Lekin, demak, bundan oldin aytib o'tgan bolajonlarga, demak, mana shu dorilar kerak. Shuning uchun iltimos, men har ikkala qarshi shu telefon raqamlarini ushbu videoning tagida ham yozib qoldiraman. Undan tashqari, hisobotga o'tishdan oldin, ya'ni olib bergan narsalarimizni ko'rsatishdan oldin, men bir ro'yxatni sizlarga o'qib beraman.
va bu ro'yxatda kim biror narsa bizga olib bera olsa, biz ulardan juda ham juda minnatdor bo'lamiz. Roza kunlarida ayniqsa bu savobi undan-da ko'proq bo'ladi. Demak, Sapurda keldi. Bizga nima kerak? Laboratoriya centrifuga obichnaya. 6 kerak ekan. Bittasi 4 million 400 000 so'm. To'g'rimi? To'g'ri. Latki zhelezniy meditsinskiy. Demak, 100 ta don kerak ekan. Bittasi 100 000 so'mdan. Demakchi. Mikroskop s kamerasi. Bundan oldin olib bergan mikroskopimiz yetarli emas ekan. Bitta olib berish mikroskop, lekin sizga yana bitta kerak ekan. Uning narxi juda ham qimmat ekan, 9,5 million so'm. Keyin distillyator для подготовки воды при лабораторных исследованиях. İkita kerak ekan. Uning narxi 5 million 200 000 so'm, to'g'rimi? Keyin mana suxojirovoy shkaf 7 million 800 000 so'm va termostat 9 million so'm. Hamda xolodilnik для хранения реагентов. Demak, biz olib bergan xolodilniklar yetarli emas, to'g'rimi? Yetarli emas, reagentlar uchun alohida o'ynali xolodilnik kerak. Endi chizib qo'yganmisiz bemalol? Reagentlar uchun xolodilnik kerak 15 million so'm ekan. O'zingizki diagonal bo'yicha 14 ta televizor kerak bu onkologiya bo'limiga, ya'ni kasal bolajonlar, demak, ularning xonalari bor va palatalarga iloji bo'lsa, endi ular bu yerda ba'zi haftalar, ba'zi oylab yotishadi. Ularga ham televizor kerak, agar iloji bo'lsa 14 ta televizor, demak, diagonal 32. Shtativ meditsinskiy ustoychivoy na kolesach 100 ta kerak ekan, ular 500 000 so'mdan ekan. Demak, mana shu narsalarni bizga yordam tariqasida olib bermoqchi bo'lganlarga biz telefon raqamini beramiz, ya'ni Sapurda kidan nomerlari, marhamat. 92-955-96-42 Rahmat. Demek bana şu telefon arkayı bağlantıyorlar. Bana şu narsalarını bu yerge Toshkent şahrida. Demek adresi etin eski Pioner Kuchası. Hazır ki Arnasoy Kuchası 17A. Chilonzor tumani. Demek bolalar gematologiya ve onkologiya markazı. Xabariga katta rahmat oldindan va mana shu bolajonlarga kelinglar birgalikda yordam beramiz. Hozirda esa bundan oldin biz olib bergan narsalar bo'yicha kichik bir hisobot. Sapurda keldi. Bu qanaqa xona? Bu kimyoterapiya onkologiya kasallari uchun kimyoterapiya bo'limini va jarrohlik bo'limini ovqatlanadigan xonasi. Juda yaxshi. Ularga biz xolodilniklar va mana shuni termos hamda mikrovalnovkalar olib bergandik, to'g'rimi? Так, mana ikkita xolodilnik biz olib bergamiz, to'g'rimi? Yo'q, ikkita xolodilnik. Bu ikkita xolodilnik mana. Demak, 4 ta xolodilnik, to'g'rimi? Yaxshi, bu mikrovalnovka ham. Yana bittasi. Bu yerdagi mikrovalnovkani ko'rsating, Tomas. Bu yerda mana, marhamat. Siz ham yaxshi, va mana shunda termos bizga juda katta skidka bilan berishdi buni. Suv qaynatib 95 ming so'mga. Juda ham kerak. Aha. Rahmat. Endi navbat keyingi xonaga. Bu esa dori saqlash uchun, adashmasam, xolodilnik. Dori saqlash uchun xolodilnik. Katta hamshiraning xonasida. Dorilarni saqlash uchun turadi. Xolodilnik sharoitida saqlanish kerak ximiya. Dorilar. Shuning uchun shu xolodilnik ham. Taqdim etilgan bizdan tomonidan rahmat. Salomat bo'ling. Bu muolaja xonasidagi xolodilnik, bu yerda ham sevitkalar va dorilar saqlanadi bu xolodilnikda. Bu ham taqdim etilgan edi, bu ham. Kerakli zarur narsa edi. Tushunarli. Davom etamiz. 3 ta o'zi, demak, kenchagan olingan edi. Demak, birinchisi chotda. Bu bolalar onkologiya kimyoterapiya bo'limini fayesi, bu yerda kelgan bolalar uchun o'yin zonasini qilmoqchimiz. Shu yerda ham konditsioner qishda issiq bo'lish uchun, yozda sovuq bo'lish uchun bu juda muhim bu anaqada. Pulimiz yetmay qolganda, buni ustanovkasiga men hayron qoldim. Bitta konditsioner ustanovkasiga O'zbekistonda 1 million so'm ekan. Qoya, baraka topishsin. Va pulimiz yetmadi. Shuning uchun men video murojaat qilganimda bir 25 ta tanishim chiqdi, men qilib bering, men qilib bering deb. Oxiri shu kim birinchi bo'lib chiqqan bo'lsa, aynan o'shalar qilib berishibdi. Keyin rozetkalar to'g'ri kelmayapti, ish qilib hammasini to'g'rilabsizlar. Rahmat. Rahmat katta. Ha, kelib qilib berdilar hammasini. O'sha ustanovkasiga alohida yigitlar kelishdi, chunki pulimiz yetmay qoldi. Ularga alohida minnatdorchilik bildirib qo'yamiz. Demak, bu ikkinchi konditsioner. Bu bolalar onkologiya bo'limida turibdi, chunki qishda bu atopleniya sal sustroq, shuning uchun issiq bo'lish kerak. Yozda sovutish sistemasi kamroq bo'ldi, shuning uchun bolalarga qulay bo'lishi uchun ular koridorga ko'p chiqishadi, yoqa-yoqa yurishi mumkin. Shuning bo'yicha ham kerak edi. Tushunarli. 3 ta kir yuvish mashinasi olingan. Birinchisi shu yerda, ya'ni bolalar onkologiya bo'limida. Bu bemorlarning ichki kiyimlari uchun.
Çünkü asosan pastelini biliyor kotteler, onu bize uzmuz yuvamız. Peki bu her kolye kim keçiler uçun, bu bemorlar ve analar uçun. İkinci xolodilnik bolalar cerrahlik bölümüdür. Bu da anıq doğru darmonlar uçun. Bu da yani. Baba otuzaladı. Bu prosedür ne kadar? Mani yangi o'rtoqlarim, tanishamiz. Bu Ozodbek, bu Ulug'bek. Assalomu alaykum, qalaysizlar? Yaxshi. Yaxshimi? Ha. Xudo xolisa, kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Ozodbek? Bilmayman, nasib qilganim. O'zingizning orzularingiz bormi? Rasmga qiziqib, rasmchilikka. Rasmchilik. O, juda ham yaxshi. Sizchi? Biznesmen. Biznesmen. Nimaga aynan biznesmen? Biznesmen. A, biznesmen. Vay o. A biznesmenim yaxshi, zo'rku. Juda ham yaxshi. Qancha ko'p biznesmenlar davlatda bo'lsa, demak shuncha iqtisod ham yaxshi rivojlanadi. Agarda halol biznesmenlar bo'lsa, shuning uchun halol biznesmen bo'lgan xo'p. Endi sen halol biznesmen bo'lishing bu 700% de facto, chunki ko'rib turibsan qanchalik mana shu kasalxonadan keyin bolajonlarga qiyin, ota-onasiga qiyin. Lekin biz ham bilan shunga sen harakat qilishimiz kerakki, biznes bo'yicha, bilim bo'yicha rassomchilik bo'yichami, asosiysi o'z kasbingizni demak tanlab, to'g'ri tanlab, demak mana shu yo'nalishda ishlab, xudo xolisa kelajakda mana shu dargohni esdan chiqarib qo'ymaslik kerak. Bu bolalar gematologiya, onkologiya markaziga kelajakda umid qilaman bu joylar yopiladi, chunki kasal bo'lmaydi. Lekin bir ikkita qolgan bo'lsa ham, biz ularni o'zimiz birgalikda, siz rassom bo'lib, siz biznesmen bo'lib, men oddiy odam bo'lib, demak qo'llab qo'tashimiz kerak. Kelishdingmi? Zo'r o'qib, xudo xolasa, shunaqa yaxshi yigit bo'lishing kerak. Hammasiga havas qilsin. Birinchi o'rinda nima o'zi havas qiling. Kelishdingmi? Xudoxonasi yaxshi kunlarda ko'rishnasib qilsin. Bu bolalar jarrohlik bo'limi, bu yerda yana bitta xolodilnik dori-darmon uchun, chunki bizda bolalar uchun juda ko'p dori-darmon ishlatamiz, shuning uchun xolodilniklarga ham ko'p kerak. Bu birinchi ehtiyojingizga katta rahmat. Demak, vrachlarga maxsus kichkina xolodilnik olganmiz, chunki bular sutkalar bo'yicha dejurda qolishadi, chunki bu ordinatorskiy xona, to'g'rimi? Ordinatorskiy xona. Ularga ham shunaqa kichkina xolodilnik biz olib berganmiz. Ovqat uchun bu xolodilnik, o'sha tamada qolish uchun. Tushunali. Oziq-ovqat uchun. Bu ham juda ham kerak, chunki ular sutkalab shotda, yarim umrimiz shotda. Tushunali. Так, operatsiyadan keyin uyg'otish palatasi. Bu yerda hozircha yopiq, chunki bayram oldi. Kuni nima bor bu xonaning ichida? Bu xonani ichida konditsioner bor, qotdi. O'sha bemorlar operatsiyadan keyin uyg'onishi uchun, klimat kontrol bo'lishi uchun, kichkina xolodilnik bor, dori-darmon uchun. И yopiq ekan, bu yerda yana bitta kir yuvish mashinasi ham bor. Chunki bu yerda alohida qanaqadir operatsiya paytida bo'lgan muolajalardan keyin alohida uni yuvib, keyin prochka topshiriladi, dezinfeksiya qilib yuvib topshiriladi. Bu yopiq, lekin biz sizga ishonamiz. Chunki bu kasal bo'lgan xotinni hech kim yemasa kerak deb o'ylayman. Hech qaysi davlatda, hatto O'zbekistonda. Shuning uchun biz sizga ishonamiz, chunki hozir demak bayram oldi kuni bo'lgani uchun. Bo'ldi. Lekin keyingi Amerikadan kelishimga bo'lgan nima ochib berasizlar. Maylimi? Albatta. Shu kir yuvish mashinasini biz bergan ekanmi? To'g'ri. Endi bular ishlamayapti. Bittasi ishlamaganda o'shaning o'rniga olindi. Bir ikkitasi sushka, bu kir mashina ishlaydigan, ishlamaydigan o'rniga bu olindi. Bu birinchi bolalar onkologiya bo'limi uchun. Okay.